Wildberries'ga savdoga обязательно kirishini kerak deb men anchadan beri aytaman. 30 kun ichida sotilayotgan tovarlar 347 ming dona summada 410 million rubllik sotyapti. Kalkulyatorga tushishingiz mumkin. Bu 4,5 million dollardan ko'proq summani tashkil qiladi. 100 ta odam zakaz qilib, 95 tasi xarid qilyapti. Bu juda ham zo'r ko'rsatkich degani. Do'stlar, ishlab chiqaruvchilar, trikotaj fabrikalari Wildberries'ga savdoga обязательно kirishini kerak deb men anchadan beri aytaman. Hammaga assalomu alaykum. Ismim Murodxo'jayev Muhammadali. Wildberries Ozon uzun market bo'yicha eksport hisoblanadi va bu yerda hozir sizlarga juda katta savdo qilayotgan tekstil fabrikasini ko'rsatmoqchiman. E'tibor beramiz. TDL Tekstil O ekan. O bu MChJ degani va Ivanovskiy oblast, Ivanovada ekan. Hop, ko'cha uylari hamma adreslari turibdi. Nima demoqchiman? Ivanova bu SSRda mana shunaqa tekstil mahsulotlarini ishlab chiqariladigan katta sentr bo'lgan, yaxshi bilasizlar. Va ana shu sentrda ishlab chiqarilayotgan pastelniy bilyolar, hop, tushunarli bo'lish uchun pododiyalnik, boshqa mana shu divan ustiga qo'yadigan yozib qo'yiladigan materiallar. To'g'ri, men bu narsani yaxshi tushunmayman. Nomini xato aytgan bo'lishim mumkin. Sizlar o'zbekchasida qanaqa nomlarni to'g'rilab ketishingiz mumkin kommentariyada. Bizga qiziqtiradigan joyi mana shu bo'layotgan savdosi. 30 kunlik, e'tibor beringlar, 30 kun ichida sotilayotgan tovarlar 347 ming dona tovar sotyapti. Summada 410 million rubllik sotyapti. Kalkulyatorga tushishingiz mumkin. Bu 4,5 million dollardan ko'proq summani tashkil qiladi. Va bu yerda e'tibor beringlar, упущенный выручка, ya'ni shuncha summali pulni, savdoni yutqazib qo'yapti, upuskat qilyapti. Ya'ni qo'ldan boy beryapti, ya'niki 3 dan 1 qismi 33% savdosini tovar yetkazib bera olmayapti. Bu kompaniya haqiqatda ham juda katta sotuv qilar ekan, lekin tovar yetkazib bera olmayapti. Aslida bundan ham ko'proq sotuv, ya'ni aytaylik 6 million dollardan ko'proq bir oylik sotuv qilish mumkin ekan. Undan ham ko'p qilish mumkin ekan. Xo'p, men buni spesialni qidirib ko'rdim. 3 oylik, 30 kunlik emas, masalan 3 oylik variantini ko'radigan bo'lsak, savdo srazu уже 3 barobar ko'tarildi va bu yerdagi o'sha qo'ldan boy berilgan savdolar ham 3 barobardan ham даже 4 barobar atrofida ko'tarildi va savdolarga e'tibor beramiz. Haqiqatda ham juda ham kuchli savdolar bo'lyapti. Hozir endi hop, oxirgi 1 oyda 30 kunda zo'r bo'layotgan savdo mana kirib ko'rsataman sizlarga. Hop, mana shu tovarda ekan. E'tibor beringlar, mana 8-martga deb turib sovg'aga deb nima qilinibdi. Xullas, bu razmerlar qanaqa? 1,5 spalni ekan, 70 ga 70 o'lchamdagi Wildberries'da mana bo'layotgan savdolari kunlik bo'layotgan. Bir kunda 37 ta, bir kunda 40 ta, 50 ta sotilyapti. Bu endi roznisada, bu donalab sotilyapti. Shuning uchun hop, mana 70 tagacha sotilgan paytlari bor. Hop, bu yondagisi demak ostatga 738 dan ostatga ushlab turibdi. Bir kunda 70 ta, 30 ta sotyapti. Hop, aslida haqiqatda ham yaxshi ishlayapti. Haqiqatda ham magazin idealniy holatda ishlayapti. Sabab shuncha ko'p tovarni sonini Wildberries'ning skladida ushlab turish va buni to'g'ri rejalashtirib borish oson ish emas. Mana bu joyda 33% qo'ldan boy berilayotgan savdo borligini ko'rib turibmiz, lekin bu juda ham yomon ko'rsatkich bo'lmaydi. 100% ishlash qiyin, haqiqatda qiyin, lekin bitta kuchli mutaxassisni yonlab qo'yishadigan bo'lsa, 33% ga savdoni yana ko'tarish imkoni ham paydo bo'ladi. Soatda ishlaydigan bo'lsa, buni tovarlar juda ko'p ekan va e'tibor beringlar, deyarli hamma tovari faqat mana shunaqa pastelniy bilyolar bilan shug'ullanar ekan. Hop, keyingi nimalarga o'tamiz? Tovarlariga hammasi shu palatensa, kuxonniy palatensalar, hop, sochiqlar sotyapti mana. Sochiqlar ham sotyapti, katta summaga, normalniy summalarga sotyapti sochiqlar ham. Mana shunaqa 3 dona sochiq sotyapti va e'tibor berishni xohlardim, protsent vukib 95%. Bu degani 100 ta odam zakaz qilib, 95 tasi xarid qilyapti. Bu juda ham zo'r ko'rsatkich degani. Ayniqsa trikotaj mahsulotlari uchun zo'r ko'rsatkich. Masalan, kiyim-kechak, ustingizga kiyadigan kiyimlar bo'lsa, 30%, 40% mana shunaqa protsent vukib bo'ladi. Ya'ni 100 ta odam zakaz qilsa, 100 tadan 40 tasi sotib oladi. Haqiqatda qolganlari u tovarni, u kiyimni kiyib ko'rib, yoqtirmasdan qaytarib berishi mumkin. Bu yerda 95% men pastelniy bilyolarda birinchi o'rinda turganiga yana qaytaman hozir. Boy ko'rsataman deb esnashdi. Masalan, birinchi o'rinda turganiga yana kiramiz. 95% vukibda turibdi. Bu haqiqatda ham juda zo'r ko'rsatkich.
Xo'p, shunaqa narsalarga qiziqish kerak. Agar sizlarda ham shunaqa постоянный bелье ishlab chiqaradigan trikotaj fabrikalar bo'ladigan bo'lsa, bizga Toshkentdagi ofisimizga kelib, mana o'zim bilan suhbatlashib, lishniy konsultatsiya olib turib va savdoga kirishinglarga, birgalikda savdoga kirishinglarga men o'zim yordam berishim mumkin bo'ladi. Men o'zim Toshkentdaman. Yaxshi bilasizlar, O'zbekistondagi ishlab chiqaruvchilarni Rossiya orqali butun MDH davlatlariga tovarlarni, o'zlarining ishlab chiqargan mahsulotlarini sotishlariga yordam berish bilan shug'ullanib kelyapmiz. Va mana shu joyda shunaqa katta savdolarga olib chiqib qo'yish bizning komandamizning vazifasi va hamkorlikda shunaqa natijalarga erishishimiz mumkin bo'ladi. Agar sizda yaxshi ishlab chiqaradigan fabrikangiz bo'lsa, tekstil fabrikasimi yoki siz aptek bo'lsangiz, Xitoydan shunga o'xshagan tovarlar olib kirsangiz, uni savdoga olib chiqib qo'yish bizning vazifamiz. Biz sizlar bilan hamkorlik qilib, mana shunaqa katta savdolaringizga yordam berishimiz mumkin bo'ladi. Wildberriesda biznes qilish sizga qiziq bo'lsa, Ozonda biznes qilish qiziq bo'lsa, bizga Telegramda yozishingiz va Toshkentdagi ofisimizga kelish uchun o'zingizni vaqtingizni men shu payt kela olayman deb vaqtlaringizni aytib o'tsangiz, biz shu yerda kutib oladigan vaqtlarni belgilaymiz va birga uchrashib suhbatlashamiz shu haqida. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sizlarda yana qanaqa bizneslar, ideyalar kelyapti? Mana shu Wildberriesni sotish uchun nimalarni sotishni xohlagandingiz yoki sizlarda qanaqa tovarlar borki, sotsa bo'ladimi? Sizlar kommentariyada so'rashingiz mumkin bo'ladi. Men uni analiz qilib sizlarga mana shunaqa ko'rsatib berishim mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.